Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali ichki ishlar organlarining formali kiyim boshini o'z boshimchalik bilan kiyib, sohani obro'sizlantirishga qaratilgan video lavhalar uchramoqda. Albatta, ushbu holat yuzasidan qonunchilikda jazo muqarrarligi belgilab qo'yilgan. Bugungi kunda o'zlariga Viner deb nom berib, turli ijtimoiy tarmoqlarda soxta obro' orttirishni maqsad qilib, huquq-tartibot organlarining formali kiyim boshini kiyib, sohani obro'sizlantirishga urinayotgan ijtimoiy tarmoq faollari uchramoqda. Salom alaykum komandir. Sizda ajoyib imkoniyat. Omatcho o'yinida yutuqli o'yinda qatnashish imkoniyati paydo bo'ldi. 100 dollar tikasiz, yo pulingizni yeka bor-bor ko'paytirasiz, yo puldan ayrilasiz. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlarini obro'sizlantiruvchi maxsus videolar yoki vayllar tarqalmoqda. Aynan shu kabi holat Jizzax viloyatida ham sodir etilgan. Fuqarolar tomonidan ichki ishlar organlarini obro'sizlantirishga qaratilgan videolavha tayyorlanib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan. Va albatta, hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda va to'plangan hujjatlar tegishliligi bo'yicha jinoyat ishlar bo'yicha sudiga yuboriladi. Ushbu lavhada ko'rib turganingizdek, holat yuzasidan ichki ishlar organlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, video lavhani tayyorlab, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatgan fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritildi va to'plangan hujjatlar hududiyligi jihatdan jinoyat ishlari bo'yicha G'allorol tumani sudi tomonidan ko'rib chiqildi. Men o'zim yaqinda vayn sohasida, ya'ni videolar qisqartirib odamga yetkazib berish sohasi bo'yicha, ya'ni kulgi yo'nalishi bo'yicha ishlayman o'zim. Aynan hozirgi videomizda ham men o'zim bilmagan holda Rossiya kanalida 5 yilda ko'rganman, o'sha tarjima qilib chiqarganman. Lekin bundan maqsad hech qanaqa bir xodimni ustidan yoki o'rgan xodimni ustidan kulish emas, odamlarga sof kulgi ulash maqsadida qilganman. O'zi hamma videolar shu maqsadda qilinadi. Men aynan shu xodimlarni formasidan foydalanish mumkin emasligini hozir tushuntirishdi. O'zim ham tushunib yetdim. Endi bu narsa boshqa takrorlanmaydi. Kulgi ulashamiz deb bilmadim. O'rinboy Ulug'bek Isroilovich, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 209 primerinchi moddalari bilan aybdor deb topilib, unga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34 moddasini qo'llab, 15 sutka muddatga ma'muriy qamoqdan tayinlandi. O'rinboy Davron Bahodir o'g'li, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasini aybdor deb topilsin va unga shu modda sanksiyasi doirasida 10 sutka muddatga ma'muriy qamoqdan tayinlandi. Ushbu shaxslarning o'ylamay qilgan harakatlari endilikda ma'lum bir muddatga oilasi bag'ridan uzoqroq bo'lishga majbur etdi.